To'rt xonali $13 900. Bilasizlar, bu arzon kanali sizlar uchun har doim eng arzonlarni tavsiya qilib kelgan. Hozir biz Toshkent shahar Yangi Hayot tumanidagi uy joy agentligi, ya'ni Ali akamni oldiga keldik. Hozir sizlarga eng arzon uylarni so'rab ko'ramiz. Aka, assalomu Assalomu alaykum, alaykum. Ruslanboy. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Aka, obunachilarim uchun eng arzon uylarni ko'rsatib bering. Arzoni bo'lsinmi? Ha. Siz uchun ketdi. Hurmatli obunachilar, Algoritm 31 daxasi 4 xona 95 kvadrat metr tayyor uyimizda boshlang'ich $13 900 to'lov qilib xarid qilsanglar bo'ladi. Gap yo'q, aka, to'rt xonali $13 900 mi? 4 xona uy kirib yashashga tayyor, boshlang'ich to'lov $13 900. Yana uni ustiga yosh oila uchun subsidiyasi borlar uchun $16 500 to'lov qilib Yashnobod tumanidan uylarimizda bor birlamchi ipoteka xarid qilsanglar bo'ladi. Yangi Hayot, Sergelida ham uylarimizda bor. Birlamchi ipotekaga 20 ming, 25 ming boshlang'ich to'lov qilib tayyor xonadonimizni xarid qilsanglar bo'ladi. Плюс naqdga arzon variantlar bor. Yer, kottej, uchastka, xullas, Toshkent shahar bo'ylab ko'chmas mulk bo'yicha bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Aka, mani obunachilarimga yana qanaqa zo'r taklifingiz bor? Ha, ketsa bizadan ketsin, siz nomingizdan kelganlar uchun notarius to'lovlari tekin, ya'ni hamma xarajatlarni o'zimiz qoplab beramiz. Gap yo'q, aka. Xullas, qadrli obunachilar, Toshkent shahar bo'yicha eng arzon uylar kerak bo'lsa, mana akamizga murojaat qilasizlar, aka, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Eng arzon variantlar bizning Telegram kanalida har kuni Toshkent shahari bo'ylab 10 ta, 20 talab arzon variantlar chiqadi. Bemalol Telegram kanalga o'tib, narxlarni solishtirib ko'rsanglar bo'ladi boshqalar bilan. Nomerni qoldiramiz, telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. O'zinglar ehtiyot qilinglar. Aka, Sizga ham rahmat rahmat, sizga, Ruslanboy. salomat bo'ling. Bor bo'ling.